Demek bugün biz bizdagi emotsiyalar bilan, hissiyotlar bilan tanishamiz. Ma'lum ki bizda shunaqa hissiyotlar borki, bu hissiyotlar bizni boshqaradi. Reaktiv hissiyotlar bizni boshqaradigan shunaqa hissiyotlar borki, siz sizga qarab o'tirmaydi. Sizdan so'rab o'tirmaydi. Shunaqa hissiyotlar bor. Bu hissiyotlar qo'rquv, g'azab, uyalish yoki o'zini abdor his qilish, qoniqish, baxt, mehr, sevgi kabi bizga yoqimli bo'lgan va bizni hayotdagi jonli yashashimizga, intilishimizga, qiziqishimizga, motivatsiya olishimizga, shijoatimizga, qat'iyatimizga, sokinligimizga, aytaylik halovatimizga, huzurimizga sababchi bo'ladigan hissiyotlar bor. Mana shu hissiyotlar bizni boshqaradi. Bugun hissiyotlar bilan sizni tanishtirar ekanman. Hissiyotlarni xuddi mana bu yerdan osmongacha deb biling. Mana yerdagi hissiyotlari. Yerga ko'milish. Bu qayg'u. Bu jonsizlik, bu o'lim, bu yo'qotish mana shu yer rangida bo'lgan, qora rangda bo'lgan, jigarrang rangda bo'lgan hissiyotlar qayg'u, alam, g'azab, yo'qotish, azadorlik hissiyotlari kiradi. Qayg'u, alam hamda yo'qotish hissiyotlari inson hayotda nimasinidir yo'qotganida. Ya'ni musibat paydo bo'lganida paydo bo'ladigan hissiyotlardir. Inson hayotdagi biron narsasini yo'qotdi, ko'mdi, qabrga soldi. Mana shuni oqibatida agar hayotdagi mana shu yo'qotish stressiga adaptatsiya bo'lmasa, u nevrozga kiradi, u reaktiv depressiyaga tushadi. Ya'ni nima uchun zemisopa kuyib, pishib, yonib bu hissiyot haqida gapirib beryapsiz? Gapirib berayotganimning ma'nosi shuki, siz hayotda qachondir bosib o'tgan qayg'uni, azadorlikni, ko'milishni, qabrga tushishni, qabrga otvorishni his qilib, mana shu hissiyotlardan o'tgan ekansiz, sizning hayotingizda o'sha paytda bilmay qolsangiz ham 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, 3 yildan keyin hozirgi nevroz holati paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Demak, bular nimalardan iborat? Musibat, ya'ni sizni qiynaydigan, sizni yo'qotish darajasiga olib boradigan hissiyotlar bu sizni qayg'uga, musibatga soladi. To'rtta musibat bor. Birinchisi, hayotdagi rolingizni yo'qotishingiz. Masalan, ayol kishi kimgadir turmush o'rtoq edi. Erkak kishining xotini bor edi. U hayotdagi rolini yo'qotdi. Yo xotini o'ldi, yoki eri o'ldi. U ona edi, farzandini yo'qotdi. U rahbar edi, ishini yo'qotdi. Ya'ni rol hayotdagi rolini yo'qotish musibati, hayotdagi rolidan mahrum bo'lish musibati. Otasi bor edi, qiz edi. Endi u kimdir qizi emas. Ota o'ldi chunki. Ya'ni rol yo'qoldi. Inson o'sha inson o'zini erkalanishidan, u bir qiz sifatida otasi borligidan, otasiga suyanishidan, otasidan maslahat olishidan, mehmonga borganda meni otam keldimi, kutib olayimi deyishidan. Endi bular yo'q. O'g'il edi. U otasidan maslahat olar edi, yoki otasini kasalini qaratar edi, yoki otasi ichar edi, u nima qilishni bilmasdi. Ammo shu narsa ham yo'q. O'ldi. Va o'sha yo'qotishdan keyin bu inson endi o'sha stressni boshdan o'tkazib, adaptatsiyalanib yangi rolga. Endi otasiz qiz, otasiz o'g'il.
farzandını yo'qotgan boshqa farzand bo'lmaydi degan kelajakka ham qo'nish roliga adaptatsiya bo'lish kerak. Bu juda og'ir. Shu adaptatsiya bo'la olmaganida nevrozga tushadi. Shu adaptatsiya bo'la olmaganda aytaylik depressiyaga tushadi. Bunu nevrotik depressiya deyiladi va endi nevrozlar oqibatidagi qo'rquv va vahimalar o'zi siz bilgan yuqoridagi simptomlarga inson kirib ketadi. Birinchi, demak, tushuntirib aytdim, bu inson hayotdagi rolini yo'qotishi. Ikkinchi, insonni hayotdagi xavfsizligi yo'qolishi. Ya'ni emosional, psixik, fizik xavfsizligini yo'qolishi. Ya'ni o'sha insonga nimadir xavf kelyapti. Xavf kelyapti va o'sha xavf kelayotgan xavfdan yoki kelib bo'lgan xavfdan qayg'uga tushyapti. Qo'rquvga ham tushishi mumkin. Lekin hozir biz qayg'u haqida gapiryapmiz. Ya'ni u uy bor edi, uysiz bo'lib qoldi. Aytaylik, ishi bor edi, ishsiz bo'lib qoldi. Institutni bitirayotgan edi, diplomini ola olmay qoldi. Uni hayotda u bilan hamkor do'sti bor edi, do'stsiz bo'lib qoldi. O'rtaga tikilgan pullar bor edi, bankrot bo'lib qoldi. Ya'ni hayotda qandaydir xavfli vaziyatdan o'tishi o'sha insonga musibat berdi. Mana shu stressdan o'tish uchun endi bu inson o'sha xavfni, xavf bergan yo'qotishlarni qaysidir darajada bosib o'tishi kerak va bosib o'ta olmayapti. Bankrot bo'lganda pulni to'lashni yo'lini topa olmayapti. Farzandini yo'qotganda o'shani og'rig'iga chida olmayapti. Xavfli holatga tushib qolganida yo'qotishlarni o'rnini to'ldira olmayapti va o'sha inson xavfsizlikni yo'qotib qo'ygandagi adaptatsiyani bajara olmayapti. Mana ikkinchi g'ussa, ikkinchi g'am, ikkinchi qayg'u. Uchinchisi, hayotini boshqara olmaslik. Hayotini boshqara olmaslik. Hayotini boshqarishdagi xavflar. Insult bo'ldi, gapira olmay qoldi. Oyog'i sindi, yura olmay qoldi. Qariganini bilyapti, xotirasi ketib-ketib turibdi, xotirasi ketganiga o'sha narsani qarilikni yoki kasallikni yoki degenerativ hayotidagi o'zgarishlarni bo'yniga olib, avvalgi aqlli, avvalgi shijoatli, avvalgi qat'iyatli, avvalgi boshqaruvdagi rolini tashab, endi qila olmayman deyapti. Bu o'zini ko'mish, ya'ni o'zini qaysidir kuchli hislatlarini kuchini ko'mish bilan kelib chiqadigan musibat g'am qussa hisoblanadi va to'rtinchisi orzularni ko'mish. Masalan, bir inson turmush o'rtoq tanladi, unga orzular qildi, hamkor tanladi, unga orzular qildi yoki kelajakda til o'rgandi, men yoqqa boraman dedi, kelajakda bir qandaydir bir kasb tanladi, u kasbda eplomadi. Umrini juda ham ko'p qismini qaysidir orzuni orqasidan ketish uchun bag'ishladi va o'sha narsaga erishmadi. Mana to'rtta sizlarga g'amni aytib berdim. Sizlar g'am deganda siz azizlarim faqatgina o'lim deb o'ylaysizlar. Bu faqat o'lim emas. Ba'zan o'sha erkinligini cheklanishi, ya'ni qamoq jazosi yoki o'sha qamoq xavfi yoki yomon qandaydir bir xavfli dokumentga imzo chokkanligi, bular ham g'am. Bu faqat qo'rquv emas. Bular ham g'am. Qo'rquv bilan birgalashib kelgan g'am o'sha nevrozni asosiy tortib oluvchi kuch hisoblanadi. Ya'ni o'sha insonni miyasi dosh bera olmaydi,
oldidagi vaziyatga. Oldidagi vaziyatga qarab, mana shu vaziyatni men eplolmayman. Mana shu vaziyat juda ham meni resursimdan katta. Men shu vaziyatni bosib o'tib keta olmayman, deyshti otin nevroz deylar. Shuni ichiga kirib olib, men ham ishlamayapti. Hech narsa aqlimga sig'mayapti. Yo'q bo'lib qolgim kelyapti. Dunyo bema'no bo'lib qoldi. Hech narsa menga qiziq bo'lmay qoldi. Ko'nglim qop ketdi. Xafa bo'lishni ham esimdan chiqarib qo'ydim. Bitta narsa, men yashayotgan, yashamayotgan bilmayman. Bu endi depressiya. Hurmatli aziz suhbatdoshim, bugun dialektik behavioral terapiyani emotsional regulyatsiyasi uchun hissiyotlarni o'rganish, tanishning birinchi hissiyoti, ya'ni g'azab va uni ichidagi qayg'u, g'am psixologiyasi haqida gaplashdik. G'amni 4 ta turini va g'am keyinchalik qanday qilib nevrozga, qanday qilib depressiyaga olib kelishi haqida gaplashdik. Xo'p, Zeynep opa, bizda hayotimizda g'am bo'pti. Endi nima qilaylik? Ko'nban bo'lganmiz. Yo'q, siz ko'nmagansiz. Sizda yangilanish paydo bo'lmagan. Sizda resursingiz qolmagan. Siz hali ham o'sha sizga yoqmagan, sizni xafa qilgan, sizni ovozingizni o'chirgan, sizni miyangizni tanomagan, sizni orzularingizni o'ylab ko'rmagan, sizni qalbingizga quloq solmaganlar bilan balki yashayotgandirsiz. Bu degani siz chiqib keta olmaysiz. Qachon chiqib ketasiz? Qaysi ahvolda bo'lsangiz ham. Men har bir darsimni bir chiroyli rivoyat bilan yakunlashni yaxshi ko'raman. Meni bilgan, mening darslarimdan bahramand bo'lgan mening muxlislarim, o'quvchilarim buni juda ham yaxshi bilishadi. Bugun botqoq haqida. Botqoqni ko'rgan inson kam bo'lishi mumkin. Ammo botqoq haqida ma'lumoti yo'q inson kam. Botqoq degani sizni botirib olib ketadi degan. Botqoq degani kinolarda ko'rsatishicha qanaqadir ovozlar chiqaradi. Juda ham hidi yoqimsiz bo'ladi. Botqoq degani uning ichidagi hayvonlarni birontasi yaxshi ovoz chiqarmaydi. U botqoqning ichidagi qurbaqa bo'lsin, u botqoqning ichidagi ilon bo'lsin, u botqoqning ichida yashaydigan qandaydir baliq bo'lsin, botqoqning ichidagi har bir jonzot botqoqni takrorlaydi. Krokodil ham botqoq rangida, ilon ham sovuq, qurbaqa ham sizga yoqimli emas. Qani o'sha chiroyli rangli tovus, qani o'sha chiroyli rangli qush, qani bulbul? Yo'q edi bulbul. Botqoqda ustida ham ovoz chiqarib turgan xunik ovozli ukkidan boshqa hech narsa yo'q. U joyda sher ham yo'q. U joyda tulki ham yo'q. Tulki ham qo'rqadi botqoqdan, sher ham yaqinlashmaydi bu botqoqqa. Botqoqni o'zining jonivorlari bor. Ilon chaqadi, kimni chaqirishi noma'lum. Qurbaqa sakrab-sakrab dam quruqlikka dam botqoqni ichiga kirib olib yashaydi. Ammo botqoqga ildiz qo'ygan. Botqoqdan chiqib chiroyli barg yozgan nilufar gul bor. Siz balkim erkak kishidirsiz. Balkim ayol kishidirsiz. Nima bo'lgan taqdirda ham qalbingizning rangi gullashini keng lola qizg'aldoqlar sifatiga aylanishini xohlaysiz. Chiroyli rang jins tanlamaydi. Chiroyli, yoqimli ranglar qari yosh tanlamaydi. U hammaga kerak. Shuning uchun botqoqdan chiqqan boshqa rangga aylanish uchun mayli ildiziz o'sha joyda bo'lsa ham chiqing.
ildizdan kuch olib gul sifatida rang paydo qiling. Chiqing o'sha botqoqdan. G'amni tortib ketayotgan fikrlarni tortib ketayotgan kechagi kundagi bo'lgan og'ir voqealarni qani orqaga tashab ko'ring. Chiqing o'sha botqoqdan. Bir zum. Yaxshi narsa haqida ozgina bo'lsa ham fikringiz qolgan bo'lsa, xotirangiz qolgan bo'lsa, siz yomon ko'rgan insonlarni, sizni qiynagan insonlarni bir joyga qo'ysangiz u hayotingizda sizga kulib boqqan bir dona kitobning ichidagi bir misra so'z bo'lsa ham o'shani eslang. O'zingizni mahkam bag'ringizga bosing. Qachon o'zingizni bag'ringizga bosdingiz? Men seni hurmat qilaman deb qachon aytdingiz? Bu g'amdan ezildi, yelkalari bukildi. Suyanadigan hech narsasiz qolmadi. Siz uni oldiga kelib o'zingizni oldingizga o'zingiz kelib bag'ringizga bosing. Unga kuchni qaytdan topishni ayting. Demak, hissiyotlarimizni boshqarish va g'am hissiyotini boshqarish haqida bugun dialektik behavioral terapiya darsida g'amni nima ekanligini, u ko'mish bilan bog'liq ekanligini, o'sha o'zligini, imkoniyatini, sog'ligini, rolini, ishonchlarini, yoshligini yoki yana bir narsalarni ko'mgan inson, do'stlarini befavolik ko'rgan, qandaydir bir tashlandiqlik ko'rgan inson yana bir marta yangilanish uchun o'sha g'am hissiyotlarini botqoq deb bilib undan chiqib ketish kerak ekan. Agar siz bugun mana shu darsni yaxshi bajara olsangiz, depressiyadan chiqish uchun biz birinchi qadamni qo'ygan bo'lasiz. Sizlarga berayotgan mana shu darslarim beminnat, bepul darslar. Qaysidir etapdan boshlab pulli darslarga o'tamiz, ammo bizga murojaat qilishingizni 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qilib, bizni onlayn darslarimizga ham yozilishingizni taklif qilaman. EMDR terapevt, travma terapevt, psixiatr Zeynep Ahmetova.